Azizlar, sizlarga sifatli va hamyonbob narxlarda Namangan darvozalarini taklif qilamiz. Narxlari 1 metr kvadrat uchun 500 ming so'mdan boshlanib, 2 million so'mgacha. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish va o'rnatish xizmati mutlaqo bepul. Kerakli ma'lumotlarni ushbu raqamlardan olishingiz mumkin. AQSh Ukrainadan keyin Rossiya bilan yangi mojaroni boshlashi mumkin. AQSh Rossiyaning Ukrainadagi g'alabasidan keyin ham tinchimaydi va Rossiyaning boshqa mintaqalardagi ta'sirini susaytirishga harakat qiladi. Bu haqda Chicago universiteti professori John Mearsheimer ma'lum qildi. Amerikaliklar o'zlarini o'lekdek ko'rsatishmaydi. Amerikaliklar Rossiyani barbod qilish uchun bor narsaga boradi deya ishonch bildiradi ekspert. Mearsheimer Qo'shma Shtatlar Rossiya bilan mojaroning navbatdagi kuchayishini tashkil qilishi mumkin bo'lgan hududlarni nomladi. Arktika, Qora dengiz va Moldovada provokatsiyalarni kutish kerak. Bundan tashqari Washington Belarusda rangli inqilob tashkil qilishi mumkin. Ukraina va Sharqiy Yevropadagi muammolar tugamaydi deya xulosa qildi John Mearsheimer. Avvalroq Vladimir Putin G'arb Rossiyaga qarshi gibrid urush olib borishda davom etayotgani, Kiyev rejimini real vaqt rejimida razvedka ma'lumotlari bilan ta'minlayotgani va qurol-yarog' uzatayotganini aytgandi. Shavkat Mirziyoyev bugun 5-fevral kungi yig'ilishda farmatsevtikadagi o'yinlar haqida gapirdi. 3 yil avval onkologik bemorlarni kimyo va target terapiyasi uchun 29 turdagi preparat bilan ta'minlash yo'lga qo'yilgan edi. Lekin bu dorilar ayrim hollarda joylarga o'z vaqtida to'liq yetkazib berilmayotgani ko'rsatib o'tildi. Vaholanki byudjetdan yetarli mablag' ajratilmoqda. Oqibatda ba'zi bemorlar ularni dorixonadan 10 barobar qimmat narxda sotib olishga majbur. Mana farmatsevtikadagi o'yinlar. Bu faqat onkologiyada. Endokrinologiya, kardiologiya, shoshilinch xizmatda ham bunday faktlar yetarli dedi prezident. Bosh prokuraturaga onkologik preparat ishlab chiqaruvchilar, import qiluvchilar, dorixonalar, qo'lda sotuvchilarni, umuman barcha ishtirokchilarni tartibga keltirish, joylarga yetib bormagan 17 turdagi preparat bo'yicha o'rganish o'tkazib, jazo muqarrarligini ta'minlash topshirildi.